assalomu alaykum aziz do'stlar premyer prodan uchinchi darsligimizni boshlaymiz uchinchi darsligimizda to'g'ri kompozitsiya ochib kadrlarni kompozitsiyaga tashlashni o'rganamiz kompozitsiya yaratish uchun tanlagan kadrlarimizni ya'ni o'tgan darsda import qilib olgan kadrlarimizni e, papkasini ichiga şey kiramiz sizlarga maslahat beraman kadrlarni mana bunday ko'rinishda qilib olsangizlar e, kompozitsiyaga tashlayotganimizda ham ya'ni raqamlari ketma ketlik bilan tushadi agar mana bunday e, ko'rinishda tashlaydigan bo'lsak kompozitsiyaga ya'ni raqamlari almashib almashib ketishi mumkin o'shani e, hisobini olamiz ya'ni mana bunday ko'rinishda qilamiz yangi kompozitsiya ochishdan oldin videolarimizni nastroyka ko'rib olamiz uning uchun biz o'ng tugmamizni bosib propertiesga kirsak mana bu yerda videolarimiz to'g'risida ma'lumot chiqadi ya'ni image size videoimizni hajmi bir ming to'qqiz yuz yigirmaga bir ming sakson ya'ni bu full hd hisoblanadi formati frame rate ya'ni kadr sekund yigirma besh kadr sekundda syomka qilingan ekan ho'p kadr sekund nima degan savolga keladigan bo'lsak bizning videoyimizni har bir soniyasida yigirma beshta kadr bor degani tushunib olishimiz uchun chap tomonga qarasak sekundiga o'n kadr sekund olingan video o'ng tomonga qaraydigan bo'lsak sekundiga yigirma besh kadr olingan video bularni orasidagi farqni yaqqol ko'rishimiz mumkin ellik kadr yuz kadr sekundlarda biz videolarimizni sekinlashtirilgan holda ko'rishimiz mumkin bo'ladi demak biz bir ming to'qqiz yuz yigirmaga bir ming sakson va yigirma besh kadr sekund kompozitsiya ya'ni sekund ochishimizga to'g'ri kelar ekan videoyimizni nastroykasi shunday ekan mana bu yerga bosamiz new item sequence agar bu yerga e'tibor beradigan bo'lsak ko'p boshingizni og'ritmang bu narsalarga xohlagan mm, papkangizga kirib deylik mana bittasini tanladik va settings degan joyga kiramiz o'zimizni videoga moslashtirib nastroykasini to'g'ilasak bo'ladi va buning uchun biz mana bu yerda editing modni ochib turib custom ni tanlaymiz va bizda kadr sekund yigirma besh kadr sekund bo'lgani uchun biz ham yigirma besh kadr sekundni tanlaymiz frame size bir ming to'qqiz yuz yigirmaga bir ming sakson bu to'g'ri turibdi Pixel aspect ratio square pixel turadi e, bu yerlar to'g'ri va bu yerdagi насstройкаlarni ham qanday bo'lsa shunday qoldiramiz keyin seuence nameni biz o'zimizni e, xohlagan nomga o'zgartirsak bo'ladi deylik 3 dars va OK tugmasini bosamiz mana bu yerda sekunds yaraldi uchinchi dars degan demak mana bu yerga biz bemalol kadrlarimizni tashlab montaj qilishimiz mumkin bo'ladi ya'ni kesib bir biriga ulab har xil effektlarni berib bemalol montaj qilsak bo'ladi endi mana bu kadrlarni ushlab turib oxirgi shiftni bosib qo'yib qo'yiuormasdan tanlab mana bu joyga tashlashimiz mumkin bo'ladi mana kadrlarimiz tushdi bizda bir nechta uslub bor sekvens yaratishni bu hozir birinchi ko'rinishi hozir sizlarga mana bu sekvensni bosib turib delitni bosamiz o'chib ketadi sekvensimiz va control bilan nni bossak kompozitsiya yaratish uchun mana shu oynamizni yana ochib beradi control n esdan chiqmasin yana bir uslulimiz bor misol uchun deylik kadrlarni ushlab turib mana bu yerga tortish mana shu yerga tortsak ya'ni kadrlarimiz qanday nastroykada bo'lsa xuddi shunday nastroykada kompozitsiya ochib beradi ya'ni mana sekun mana bunday suratda bo'ladi ko'rinishda bo'ladi interni bossak nomlab qo'ysak bo'ladi ya'ni kim nima xohlasa nomlasa bo'ladi uchinchi biz bu ikkinchi uslubi yana bir muhim ma'lumotni aytib o'tib ketmoqchiman deylik biz qandaydir ko'rsatuv tayyorlayapmiz biz uni yigirma besh kadr sekundda syomka qildik va montaj qilish jarayonida bizga qandaydir internetdan kadrlar kerak bo'lib qoldi biz qidirib misol uchun deylik tabiatni yoki bo'lmasam qandaydir hayvonlarni shunga o'xshagan kadrlar kerak bo'lib qoldi ko'rsatuvimizga hozir uh, internetdan yuklab olgan kadrlarim bor youtubedan misol uchun mana ikkita videoni tanlab oldim bu videolarni ikkalasini belgilab olib papkani ichiga solsak hamma videolarimiz o'z o'rnida tartibli bo'lib turadi Endi buni nomlab qo'yamiz Tabiat. Xo'p, endi ichiga kiramiz e, ichiga kirib ko'rsak mana bu tugmachani bossak biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi bu kadrimiz 23.976, keyingi kadrimiz 29.97 kabi kadrlar lekin bizning uh, ko'rsatuvimizdagi kompozitsiyamizni kadr sekundi yigirma besh kadr sekund shuni unutmaylikki yigirma besh uh, kadr sekund ochdikmi demak uh, kadrlarimizni yigirma besh kadr sekundga ke to'g'irlashimiz kerak bo'ladi buning uchun nima qilamiz o'ng tugmamizni bosamiz modify interpeta va mana bu joyda kadrimizni yigirma besh yigirma besh qilamiz va okey mana ko'rib turganingizdek 25 kadrga o'zgardi endi 10 tugmamizni bosamiz modify footage 25 kadr sekund ya'ni biz buni qilganimizdan maqsad kadrlarimizni agar kadr sekundi kompozitsiyamizni kadr sekundi bilan mos kelmasa kadrlarimiz to'g'ri o'ynamaydi misol uchun deylik yigirma kadr sekundni 25 kadr sekundlik kompozitsiyaga tashlasak kadr yetishmovchiligi bo'lib ba'zi joylarda qotib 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 qolish ehtimoli bor uni oddiy odam ko'zi bilan ko'rolmasa ham lekin professional nuqtai nazardan ko'rganda darrov anglab olsangiz bo'ladi e, va biz kuzatish mumkin bo'lgan kadr sekundlarni mana bu ekranda ko'rsak bo'ladi mana shularni e, barchasini imkon qadar yigirma besh kadr sekundli kompozitsiya ochdikmi hammasini yigirma besh kadrga o'zgartirishimiz kerak bo'ladi endi misol uchun yana yaxshilab tushunishimiz uchun agar o'ttiz kadr sekundda video oladigan bo'lsak hammasini o'ttiz kadr sekundga to'g'irlashimiz kerak bo'ladi ana o'shanda videolarimiz muammosiz kompozitsiyamizni o'ynaydi endi agar sekvensimizni razmerini yoki bo'lmasam kadr sekundini o'zgartiramaz desak o'ng tugmamizni bosib uh, sekund settings xohlasak bir ming to'qqiz yuz yigirmaga bir ming sakson emasda misol uchun deylik agar hd formatda qilmoqchi bo'lsak bir ming 80 ikki yuz saksonga bir ming ikki yuz saksonga yetti yuz yigirma qiak hd format bo'ladi okayni bosamiz va bunga ham rozi bo'lamiz okay e'tibor berib qarasak kadrimiz kattalashib ketdi o'n tugmamizni bosib kadrga yoki bo'lmasam hammasini yig'ib olib turib o'ng tugmamizni bosib uh, set to frame sizega bossak kompozitsiyamizga moslab kadrlarimizni joylab beradi kompozitsiyamiz uh, papkamiz ichiga joylashgan mana kompozitsiyamizni tashqariga chiqarish uchun ham control x ni bosamiz nazзad qilamiz va control v ni bosib mana bu asosiy oynamizga olib kelishimiz mumkin ya'ni ikki marta bossak kompozitsiyamiz yana qaytib keladi agar mobodo kompozitsiyamizni close panel qilib yopib yuborsak va kompozitsiyamizni yana ikki marta bossak yana kompozitsiyamizga bemalol qayta olamiz bugungi darsimiz mana shundan iborat assalomu alaykum